Assalomu alaykum qizlarjonlar, qanday sizlar? O'sha men qoldi. Assalomu alaykum qizlarjonlar. Yaxshimisizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Sabiy Muslim kanalimga xush kelibsiz qizlar. Bugun men sizlarga ajoyib makiyaj ko'rsatmoqchiman. Hamma so'ragan makiyajni bugun videoga olishga qaror qildim. Agar sizlarga qiziqarli bo'lsa, ko'rishda davom eting. Makiyajni boshlaymiz. Makiyaj uchun Pureless база праймерini ishlataman. Aynan shu firmaniki bo'lishi shart emas. Любой bir база праймерmi yoki bo'lmasam увлажняющий kremmi, farqi yo'q. Любой yuzni namlantiruvchi narsa surtish kerak bo'ladi. Makiyajda ko'pincha xatoliklar bo'ladi. Qanday xatoliklar yuz berishini hozir men sizlarga aytib o'taman. Ko'pchilik qizlar увлажняющий крем yoki базадан кейін сразу пудраны оволады ва пудраны суртушта давом этады. Нимагадир өзбекларымыз, өзбек қызларымыз шунақа бояныш осон ва қолай деп қабыл қылышады. Ва холенки бу билан юзингизни ёмон ҳолатга келтирасиз, жуда ҳам тез ажин тушади, бошқа проблемалар келиб чиқади. Қуёштан доғлар тушишини ҳам olib keladi. Sababi увлажняющий kremdan keyin сразу pudra surtadi. Shu. Bu muammo haligacha bor. Juda ham ko'p qizlar bu muammoni qilib kelyapti. Mana shu aynan yuzini увлажнять qilgandan keyin shu pudra, любой pudra, главное zo'r bo'lsa bo'ldi pudra deyishadi. Pudrani o'zi aslida yuzni oqartirish uchun emas, balki matoviylashtirish uchun ishlatiladi. Ya'ni nimaga matoviylashtirish? Sababi o'zimizni любой tonalli kremimizni olamiz. O'sha tonalli kremimiz yuzimizda yaltirab qoladimi surgandan keyin? Xuddiki bir maska surtib olgandek ashshani bo'ladi. O'shani yaxshilab gubka bilan, mana bunday gubka bilan yaxshilab gubkani ho'llab olib, keyin ustidan yedirib chiqish kerak bo'ladi va undan keyin esa pudra surtish kerak bo'ladi. Pudra faqat matoviy, silliq matoviy qilishni, ya'ni odam kun davomida qanaqa bo'ladi, makiyajsiz xuddi shunaqa ashshani yuzda shunaqa vid bo'lishi kerak. Ya'ni увлажняющий кремдан кейін сразу пудра емес, ва пудра хама нарсаны хам йопа вермейді. Кейін пудра жудаям не свежий вид беріп қояды адамге. Тональный кремдан кейін пудра суртылса, онда свежий вид болады. Свежий вид үчін яна бүтін нарса хызмат қылады хайлайтер. Хайлайтер жудаям котта рол ойнайды. Не обязательно бұрынге, лапнустыге якке суртыш базыларды, ман фақат мана бұйер икті yanog'imga surtib qo'yaman. O'sha ham juda ham zo'r effekt bo'ladi. Ya'ni o'sha highlighter surtmagan kunim meni kasalmisan deyishadi. Lekin highlighter surgan kunim bugun sen juda ham sveji ko'rinasan, juda ham chiroyli ko'rinasan deyishadi. Xullas, bu ham bitta sekret hisoblanadi. Sekret emas, уже anchadan buyon buni hamma blogerlar qilib keladi, lekin juda ham ko'p qizlarimiz haligacha tushunib yetgani yo'q. Endi makiyajimizni boshlayman. Men hozirgina gubkani ho'llab keldim. Makiyajni shu увлажнитель, любой увлажнитель, yoki база праймердан суртып boshlab olamiz. Yana bir xatolik ko'pincha qizlar qilishadi. Bu xatolik yuzni makiyajdan oldin tozalab olishmaydi. O'ylashadiki, faqatgina tonik bilan yoki bo'lmasam, faqatgina влажный салфетка bilan faqatgina влажный салфетка bilan surtib tozalab olsam bo'ladi deb o'ylaydi, lekin bu yordam beradi ozgina, lekin baribir yuzingizni neровный qiladi, makiyajingiz juda ham silliq bo'lmaydi. Ayniqsa T zona, mana bu yer T zona deyiladi. Shu T zonangiz unchalik yaxshi bo'lmasligi mumkin. Mana yuzimni увлажнять qilib oldim. Endi o'zimga yoqgan shu Maybelline New Yorkni BB kremini ishlataman. Mana bunaqa ko'rinishda. Ko'zlarni ham ustini yaxshilab tonalni krem surtamiz, chunki makiyajimiz juda ham ravnomerni
ko'rinishi kerak. Tanali kremim ham ozgina qolgan, unchalik ko'p emas. Qizlajonlar, assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Sizlarga zo'r yangiligim bor. Feri Agdeniz degan bir qizimiz bor Instagramda. Ular hozir giveaway o'tkazyaptilar Instagramlarida. Kimda kim Instagramda aktivni bo'lsa, giveawayda qatnashinglar va g'olib bo'linglar. Juda ham yaxshi giveaway o'tkazyaptilar. Ularni, kстати, o'zlarini Telegram kanallari bor. Mana bu yerga yozib qo'yaman. Telegram kanallarida ular kiyim-kechaklar va ro'mollar sotadilar. Kimgadir kiyim-kechaklar kerak bo'lsa, ro'mollar kerak bo'lsa, ulardan sotib olishingiz mumkin. Juda ham zo'r ro'mollar va kiyim-kechaklar sotadilar. Kachistvasi juda ham yaxshi. O'zlari ham Instagramlarini zo'r olib boradilar. Sizlarga omad tilayman. Bo'lsa, gubkacha bilan yaxshilab yedirib chiqish kerak bo'ladi. Ko'zlarimizni tegi qorayib yoki shishib qolgan bo'lsa, o'shani ham yopadigan konsiler ishlatamiz. Konsiler, любой konsiler bo'lsa bo'ldi, qimmat yoki arzon bo'lishi shart emas. Menga Maybelline va L'Oréal'ni kompaniyasiniki yoqadi. O'sha arzon variantini ishlatsangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasa mana bunaqangi 35 dollarlik konsiler ishlatsangiz ham bo'ladi. Chunki bu lyuks kosmetika kiradi. Qoshlarni ham tegini yuboramiz, labni ham ustini. Labni polni ustini hamma joyini bo'yasa ham bo'ladi. Chunki yanada pomadani chiroyli ko'rsatadi. Ko'zni tegini qilamiz. Qo'l bilan qilsa ham bo'ladi, lekin baribir gubka boshqacha. Mana yuzimga svejist qanaqadir berdi, nimadirlarni yopdi, nimadirlarni yashirdi. Xullas, pudra surtamiz. Pudra manda Revlon kompaniyasini Blurring Powder degan mana shu pudrasini ishlatyapman. Juda ham yoqdi. Shuni mana bunday, ya'ni ishqalamasdan surtish kerak, bosib-bosib, sababi ishqalasangiz tonalik krem va boshqa produktlar, surgan produktlaringiz joyidan qo'zg'alishi mumkin. Shuning uchun riskovat qilmaymiz. Mana ko'rasam, уже матовыйлашди yuzim. Yaltiroq effekt yo'q bo'ldi. Bu juda ham важный. Too Faced firmasini mana shu bronzeri yoqdi. Bronzer bilan hazillashmaslik kerak. Yuzga surtishdan oldin qo'lingizga surtib ko'ring. Agar sizga ma'qul bo'lsa rangi, keyin yuzingizga surtishingiz mumkin bo'ladi. Bu bronzerni ham yaltirog'i bor. Bu ham arzon brend hisoblanmaydi. Arzon brend bizda shu L'Oréal bilan Maybelline'niki hisoblanadi. Qoshlarni ham tegini mana shunaqangi harakatlar bilan uchini bo'yab yuborsangiz juda ham makiyajingiz garmonichni ko'rinadi. Ushbu qorong'i tushyapti, nima balo. Yuzni buncha bunaqa qilardi. Yuzni bu bronzator azgina kichikroq ko'rsatadi. Lablarni, atrofini, mana bu yerlarni va mana bu yerni ham, bo'yin tagini ham bo'yash kerak. Agar bo'yningizni menga o'xshab yoqmasangiz, bo'yashingiz kerak bo'ladi. Burun atrofi. Yaxshilab burun atrofini bo'yaymiz. Burun atrofini uchliroq narsada bo'yasangiz ham yaxshi. Sababi yanada chotki ingichkaroq bo'ladi. O'tgan videolarimda aytganman sizlarga, burunni qanaqa qilib pravilni bo'yashni.
bu safar aytib o'tmasam ham bo'ladi, o'sha videoni ko'rishingiz mumkin. Mana bu ссылкачада qoldiraman. Jacob Vahtomiy. Endi menda Iconic firmasini illuminatori juda ham yaxshi, menga yoqadi. Ну, лекин чончей боб имас. Джудеям огрок чончейге. Ну, это того стоит. Джудеям зор чунки. Кошларым из нахан тиги на каламис. Саль не то суртуар сейля, харджоги суртуар кетшимугун, унсигеям ахамет берила. Энда кольген колтога была. Бурун учуна, устуна, ва лабна, устуна боимиза. Юз билан шуғлан болдик. Энди боса кўз қошла ва лабларни қиламиз. Қошни суртиш учун ман Too Faced'ни Chocolate Gold деган палеткасини ишлатаман. Жудаям яхши, мана бунақа ранглари бор, ҳар хил ранглари бор, жудаям қулай. Қош учун ман мана бу рангни ва қора рангини ишлатаман. Ҳосилига кўрсатаман қанақа ишлатишимни. Биринчи бўлиб мана бу рангидан ишлатаман. Қошларни яхшилаб шу энг оч ранги билан бўяб оламиз. Ҳама жойини Кейн ўшанда переход бўлади. Буни даже энг бояшни эпламайдиган қизлар ҳам бояй олади. Бу усулда кисточка ҳисобланади. Мана бу туқроқ рангини оламиз. Ва қолган жойга суртамиз. Яқинроқ мана бу ери, яқинроқ жойларига ва чугача суртиб борамиз, сабаби чиройли переход бўлади. Шундай қолдирсангиз ҳам бўлади. Мана шундай қилиб, чунки тўқ қошларни ёқтирмаганларга бу усул. Мен эса азгина қошимни тўқроқ қилмоқчиман бу сафар. Кейин қора рангни оламиз, матовий бўлиши керак. Ва мана бу ўрталарини тўлмаган жойларини, қош йўқ жойларига дейлик. Ширларга суртиб чиқамиз. Яъни ман қора рангни мана бу ергача эмас, мана бу ергача олиб келдим. Где-то 1 см етқизмасдан бояд. Энди устини эса тарап юборамиз. Азгина. Янада бир-бирига переход бўлиб, бир-бирини устига чиқиб чиройли бўлади. Мана шунақа қилиб бўяб оламиз. Мана бу рангни ишлатамиз. Энг чекка жойига шунақа қилиб. Бу унчалик кўринмайди, лекин янада нежность беради бу ранг. Ўшунинг учун ҳеч қачон қўрқмасдан суртиб олишингиз мумкин. Джеки Айна деган фирмани то есть Анастасия Беверли Хиллз, Джеки Айна деган шу палеткасини ишлатаман. Бу палеткасини мана бу рангини ишлатаман. Энг бурчагига, кўзнинг энг бурчагига точка қўйиб, кейин уни ёяман азгина, кўзларини юмассиз. Тасини юмиб, сал-сал-сал-сал ёямиз. Учини азгина-азгинадан тепқизамиз, ёямиз, мана шунақа кўринишга келади. Кейин эса иккинчиси билан шуғулланамиз. Энди Лореал Парижни мана бундай подводкасини суртамиз. Подводка кўриниши мана бунақа 171-чи номер ҳисобланади. Мана шунақа. Қўлларимга аҳамият қилманглар, ман азгина кеча соч бояган эдим.
parikmaxer skillikni ham qilib turaman inakda. Lekin parikmaxer emasman. O'qiganman, lekin juda ko'p ishlamaganman. O'shancha parikmaxerda o'zimni ishlatib qilmayman. Mana bunaqa ko'rinishichi ozgina olamiz edi. И surtishni boshlaymiz. Qopqog'iga chiga surtaman, deb bundoq qilib yedirib olaman kestichkaga, keyin bo'yash boshlayman. Ko'zni mana bu ichidan to'g'ri chiqarish kerak. Tepaga emas, yanada tepaga emas. Ko'z bilan to'g'ri bo'lish kerak. Va tepaga ozgina. Mana shunaqa qilib. Endi ko'zlarimizni qanaqa bo'yaymiz? Oldini tortamiz va uchini chiqazib olamiz. Kesichkani ikki tomonini yaxshilab yediramiz. Va yaxshilab qaranglar. Sizlarga qanaqa ko'rsatsam ekan. Mana shunaqa qilib chiqaramiz. Va ko'zni teparog'idan ozgina tushiramiz. Ko'zingizni juda ham cho'zib yormanglar oldini. Bu masalan juda ham yaqin bo'lib ketadi. Hozir endi mana bu yerni ichini bo'yaymiz. Hozir kipriklarimda kleylarim bor. Chunki bir pas oldim makiyaj qilgan edim, kiprik yopishtirib, o'shani kley qolib ketdi. Yaxshilab yuvmanman. Mana shunaqa qilib, bu ko'zlarni ichini bo'yaymiz. Xuddi shu подводка bilan. Bu подводка xuddiki surmaga o'xshab ketadi. Lekin bo'yalib ketmaydi. Endi bo'yalish mumkin qanchadir miqdorda. Endi bu makiyajga bilasizmi nima? Ya'ni ko'zga любой xohlasangiz hech narsa surmanglar, yaltiroqlardan xohlasangiz suringlar. Endi men o'sha kuni surganim bois men sariq rang surgan edim, lekin bu safar oq ranglardan surtaman. Chunki men seri bilan oqni aralashtirib. Ja, seri emas. Zolotistiy xolas. Nima rang koreshniyga yaqinroq. Конечно, buni подводка surtishdan oldin surtish kerak edi, lekin kech qoldim. Hozir ustidan yana подводка surtib yuboraman. Va qo'llarimiz bilan, barmoqlarimiz bilan yoyib chiqamiz atrofini. Men mana bu rangdan ko'proq ishlatdim. Endi mana bunaqangi ingichka pushistik. Pushistiy. Bu. Xullas, o'sha bilan olib, qora matoviy rangni olib, strelkani ustidan bo'yashni boshlaymiz. Ehtiyot bo'linglar, uchiga kelganda sal tek qizib bu yog'iga kelganda farqi yo'q. Endi quyushqondan chiqib ketmagan holatda. Mana shunaqa qilib. Ikkinchisini ham xuddi shunaqa qilib qo'yamiz. Va ozgina qo'limiz bilan cho'zib yoramiz, tegidan bundoq qilib. Mana shunaqangi juda ham chiroyli makiyajga ega bo'lasizlar. Undan keyin xuddi shu kestichka bilan mana bu rangi koreshniyni olamiz. Va ko'zi tagiga surtamiz. Qora bilan mix bo'ladi-da, chiroyli rangga ega bo'ladi. Ja oxirgacha olib kelmaysizlar.
mana shu kisichkani 3 uchli bo'lishi kerak yoki bo'lmasam 3li biror narsa bilan surtishinglar kerak bo'ladi. Mana shu rangdan olib ko'zni mana bu yerga surtamiz. Crazy Eyelash фирмасыға тегішілі мәне шу Mink кіпіріклерден пайдаланасылы 3D number 1 01 яғни 01 рақамлі кіпіріге кстати 10% скидкасы бар, дискаунты бар. Агер мәне купон кодымны ішлетсейлі Сабі деп жазылған купонды ішлетсейлі 10% скидкада аласыла. Өзінің көрінішу жүддейен чырайлы. Кіпірікіні тартып аламызы. Яки болмасам амды чыққа бермесі амды қылып алыш кетор келеді. Ортасыдан тартамыз. Mana shunaqa qilib ovolamiz. Vau, ashy zo'r tursa kerak. Vau, slishkom ko'p. Hozir ko'ramiz buni qo'yib. Ну, конечно, endi bu reklama kipriklarni reklamasi, chunki menga bu kompaniya jo'natgan kipriklarni reklama qildi. Клейм еса тарт фирмасының клей, атеге 10 доллар тұрады, и жүдайам яқшы епіштырады. Құшан чон, рекомендовать қыламан. Бұл реклама емес, просто сілеге тавсиям. Шынақы қошық чүкіп кетті инстаграмда. Мейпан, су-су-су, су-су-су, мейпан, автом вкус, короче. Ана қақығынша азгина 30 секунділа от күніча тамап тұрш керек. Why not? Это слишком большой. That's too much for me. Давайте обтащим из бана. А на башка снова келдем. Уже куна ишлетгенем макияж чон. Инде туш суртам истегидан. Кипригларымыз көрініп қомасыгын чон. Пудратеге, яке Сенім түшкен кіпірігілі көрініп қалады, полюбі ұмы көрінады. Құшан үшін көрінмесі үшін кіпірігіні үші кетші абармейсады, фақат тегіден сұртасылы. Яна да чыралы эффект болады. Лабым үшін мәңге қалам керек болады. Италиянды лакс деген қалам. Жүдейім яқшы көрінмеші қаламны. Құпынша қалам сұрты бүрімен, чөнке матовыйдың қаламлары яқшы, помадалар есе емон эффект қолдырады, 1-2 сауттан кейін, ярылып-ярылып қолады, ва лабыңызың жүдейім құны көрсетады. Құшан үшін қалам сұрты бүрген яқшы. Мәні қызы, макияжым өзің қойасыге етті. Макияжым сізге елқан болса, Құрсан болған болардым. Қызлы жөнілі сілеге видео яққан болса, лайк басыйлі, обыны болыйлі. Сілені яқшы көрімі, өзілені яқтиот қылыйлі, гозал болып үрейлі.